Diqqat aholiga tezkor xabar. O'zbekistonda alkogol mahsulotlarini iste'mol qiluvchilar barcha ko'rishi shart. Endi tamom. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Diqqat qiling. O'zbekistonda endilikda jamoat joylarida alkogol mahsulotlarini iste'mol qilish rasman taqiqlanadi. Eslatib o'tamiz, 26 avgustdan boshlab O'zbekiston alkogolli va tamaki mahsulotlarining tarqalishi va iste'molini cheklash to'g'risidagi qonun kuchga kirdi.